Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan qo'chqorlaring sotiladi. Arashan 4 tish. Quloqlari 20 sm, garbanoslari joyida chiroyli. Turish vazmiga keladigan bo'lsa, 1.45, 1.40 plus minus. Dumba razrezlari chiroyli joyida. Bo'y santimetr 1. Rosa bolaga qo'yadigan paytda. Kimga mana shunaqa qo'chqor zarur bo'lsa, tashab qo'yamiz. Ekran pastiga nomerlarni qoldiramiz. Egasini bemalol aloqaga chiqib sotib olishlari mumkin. To'shlari ham juda chiroyli joyida hamma yo'q. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz.